abu hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam qalqonlaringni olinglar dedilar sahobalar ya rasululloh dushman kelyaptimi deb so'rashdi yo'q dedilar rasululloh sallallohu alayhi va sallam do'zaxga qarshi qalqonlaringni olinglar subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh vallohu akbar kalimalari qiyomat kunida do'zaxdan qalqon bo'ladi va ular abadiy yaxshilik kalimalaridir dedilar demak payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning subhanallohi va alhamdulillahi vala wa ilaha illallohu vallohu akbar kalimasi do'zaxga qarshi qalqon kalimasi ekanligini biz bilib oldik bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sahobalarga qarata ikki marta aytyaptilar qalqonlaringni olinglar deb birida de, sahobalar dushman kelyaptimi dedi rasululloh sollallohu alayhi va sallam yo'q dedilar yana aytdilar qalqonlaringni olinglar dedilar shunda mana shu kalimansini ya'ni walhamdulillahi valhamdulillahi la ilaha illalloh vallohu akbar kalimasini doim aytib yurishlikni doim aytib yurishlik bilan birgalikda mana shu kalima o'z aytuvchisini qiyomat kunida do'zaxdan saqlashligini do'zaxdan qalqon bo'lishligini va bu kalimalar abadiy yaxshilik kalima ekanligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytyaptilar biz ham mana shu kalimani doim davomiy ravishda aytib yursak qiyomat kunida bu kalimalar bizga ham do'zaxga qarshi qalqon kalimasi bo'lar ekan va inshaalloh bizlarga yaxshilik beradigan va yaxshilik qiladigan kalimalardan bo'lar ekan va yana abu said radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar alloh taolo kalimalardan to'rttasini tanlab oldi subhanalloh va alhamdulillah vla ilaha illalloh va allohu akbar mana shu boya aytgan ah kalimamizni alohida alohidasi buni alloh taolo tanlab olganligini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytyaptilar kimki subhanalloh desa unga yigirmata yaxshilik yoziladi va yigirmata yomonlik o'chiriladi kimki allohu akbar desa unga ham shuncha bo'ladi kimki la ilaha illalloh vallohu akbar desa unga ham shuncha bo'ladi ya'ni yigirmata yaxshilik yoziladi va yigirmata yomonlik o'chiriladi bu har bitta donasiga bo'ladi kimki alhamdulillahi robbil alamin desa unga o'ttizta yaxshilik yoziladi va o'ttizta yomonlik o'chiriladi dedilar demak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam alloh taolo kalimalardan to'rttasini tanlab olganligini aytyapti ya'ni mana shu kalimalar subhanalloh alhamdulillah wa la ilaha illalloh allohu akbar deyaptilar kimki subhanalloh desa 20 ta savob bitta esa. endi o'ylang yuzta eytsangiz qancha savob mingta aytsangiz qancha savob ko'payib ketaveradi allohu akbar desangiz ham la ilaha illalloh allohu akbar desangiz ham shuncha savob ya'ni 20 ta savob yoziladi 20 ta gunoh o'chiriladi har bittasiga endi ko'paytirib ketaversak o'shani darajasi ko'payib ketaveradi va yana alhamdulillah robbil alamin desa unga o'ttizsa yaxshilik yoziladi va o'ttizsa yomonlik o'chiriladi dedilar biz ham demak subhanalloh va alhamdulillah va la illaha va allohu akbar kalimasini yodlab olsak va aytib yursak qancha qancha savob bo'lishligini va qancha qancha gunohlarimiz o'chirilishligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytyaptilar va yana qiyomat kunida dozaqqa qarshi qalqon bo'lishligini rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizlarga aytib o'tyaptilar demak biz ham yodlab olaylik aytib yuraylik dozaqqa qarshi qalqon bo'lsin savoblari inshaalloh bizlarga yozilsin gunohlarimiz alloh taolo bizlardan mag'firat